Shotirchalar, suyalamiz. Biz qachon oxirgi marta kompaniyamizda yangiliklar qildik? 25 yil oldin. Demak, hech qachon. O'zgarish vaqti keldi. Xullas, Nexia 3 avtomobilini tashqi ko'rinishiga keladigan bo'lsak, kapot poziga ikkita izolentani shunday olamiz, tortib olamiz. Nomini nima qilamiz? Nexia 3 Sport. Nexia 3 Sport. Qarindoshim Damas olmoqchi edi-da. Damas? Ha. Bo'ldi, o'chirtka yozilsin, taxminan bir 14 yillarda olib chiqib beramiz. Legendarning qora Gentra haqida. Eshigini tayyor regulirovka qilib chiqaramiz. Oldiga amerikanka, orqaga optrafara taqib, shunday tayyor qilib chiqaramiz. Bozorda necha pul? 13 ming. Bozorda 13 ming. 20 ming dollarga ko'tarib, Gentra katta bolalar uchun deb chiqaringlar. Sparkka ham o'zgartirish kiritamiz. Rangini qoraga bo'yab, diskalarini qora akvaprint qilamizda. Arzon izolenta bor, qizil. Spark redline qilib chiqaramiz. Narxini 8 ming dollarga ko'taramiz. Xalqchi, xalq halqa yeydi uka. O'chi, tupay, meni mashinam-ku, bizda chiqmaydi bu.